Ulamalarımız aytadilar, qo'shningiz agar kambag'al bo'lsa, bolangizga juda qimmat o'yinchoqni olib ko'chaga chiqarmang. Ranjimasin. Yoki sal mundoqroq unga ham qo'shib olib bering. O'zingiz uyingizda tantana qilavermang. Qo'shning uyiga ham xursandchilik baxsh eting. Ba'zi bir aka-ukalar bor. Aka-ukalar bor. Akasi yo ukasi, misol uchun, millioner. Ukasi ijarada yuradi. Yoki akasi. Shu darajada iymon haligi o'ziga ravo ko'rganini ravo ko'rish masalasini shu darajada chekilab ketganmiz.